Okalar, Spark'ga avtomatini puliga mana sizlar uchun Cobalt okalar tayyorlab qo'ydik. 2018, 2020 dan haydalgan, 100 ming yurgan. Eng qizig'ini aytaymi okalar, mashinamizning kraskalari top-toza ekan. Даже orqalariga ham tayyor qurdirilmagan ekan. Hozir qaranglar, bitta hozir aytdimmi, Nexus 2 klientga kelishgan, hozir baraka bo'lsa qo'yib yuboramiz, xudo xolisa inshaalloh. Mana 2018-20 dan haydalgan Ravon ekonomizerligi bo'ladi, kamroq benzin sarf qiladi boshqalarga qaraganda. Yomg'ir shundoq bilinadi. Miyatini qirilgan, silgan joylar ko'rganim yo'q. Bitta orqa krillosida kras to'lib o'radigan joyi bor. Ikkita dona. Bor, netib ketyapman. Narxini hozir talash tortishib 9.5 dan o'dilar. Aka, Cobaltlar narxi tushib qolgan. 9.5 qo'yib bera olmayman deb 8.900 dollarga ko'ndirdim. Bemalol kelib ko'rib 8.900 ga Spark puliga avtomat Cobalt mashinani xarid qilib ketsanglar bo'ladi. Lekin yurish turishda muammolar yo'q ekan, bemalol kelib ko'rib olursin debdilar. Mashina tikka turibdi akalar, qaranglar. Bosinglar. Mashinani ulgurib baraka qolsangiz bo'ldi. Ulgurmaganlar Telegram kanalimga o'zib olinglar. Bundan zo'r narxlarda xudo xolisa mashinalar qo'yilishda davom etadi.